Bu erkakning ismi Dave. Uning 4 ta qizi bor. 3-chi qizalog'i dunyoga kelgandan so'ng unda tug'ruqdan keyingi ruhiy tushkunlik boshlangan. Kenja qizi Elsa esa karantin o'rtasida tug'ildi. U hali 3 oylik chaqaloq. Bu ahvolimni million marta yomonlashtirdi va muammoni yiriklashtirdi. Yordam va qo'llov xizmatlari bor, lekin ular bilan ko'risha olmaysan, gaplasha olmaysan. Xullas, u xizmatdan foydalana olmaysan. Yosh chaqaloqi bor ota-onalarga ruhiy yordam ko'rsatuvchi Pandas xayriya guruhi karantin davrida erkaklar o'rtasida ham tug'ruqdan keyingi tushkunlik holatlari oshayotganini aytadi. Ani Bevasko, bu tashkilot asoschisi. Bizdan ko'mak so'rayotgan erkaklar va otalar soni 10%ga oshdi. Ijtimoiy tarmoqlarimiz va Facebook sahifamizga ham 250 nafar yangi a'zo qo'shildi. Taqriban 10% erkaklar ham bola ko'rgandan so'ng ruhiy tushkunlikni boshidan kechiradi. Ba'zi odamlarda bu yengil o'tadi. Boshqalar esa o'zini keraksiz yoxud o'zligini yo'qotgandek his qilishi mumkin. Otalarni har 6 haftada tibbiy tekshiruvdan o'tkazishmaydi. Hech kim ulardan ahvoling qanday deb so'ramaydi. Li 2 bolaning otasi. Shu kunlarda 3-sini kutishmoqda. Menda bu qanday o'tdi? Katta binoda ishlayman. Hojatxonada berkinib olib yig'lardim. Negadir faqat yig'lagim kelardi. Nihoyat Li oilaviy shifokordan yordam so'raydi. O'zi ham otalarni qo'llovchi Dadiyev nomli raqamli tarmoq tuzadi. Suhbatdoshimizning aytishicha, tug'ruqdan keyin otalarda kechadigan ruhiy tushkunlik holati onalarnikidan boshqacharoq. I felt like I needed to be there to protect her and to help her and to provide for her and Men uni himoya qilishim, ta'minlashim va unga yordam berishim kerak-ku. Ammo amalda hech nima qila olmayotgandek o'zimni his qilardim. O'zimni o'z vazifamni uddalay olmayotgan odamdek sezardim. Bu bir sinov davri edi. You're scared of people saying. Odamlar sendan nega g'amginsan, nima qilding kabi savollarni so'rashidan qo'rqasan. Boshqalar nima qildi deydi deya qo'rqasan. O'zingni gunohkor va erkak emasdek his qilasan. Li ham, Dave ham bir fikrni ta'kidlashadi. Yosh otalar ham kimgadir yuraklarini ochishlari kerak. Don't be ashamed. Uyalmang, oldin turmush o'rtog'ingiz bilan gaplashing. Ishoning, ishonmang, ular sizni tushunishadi. Umr yo'ldoshingiz qo'lini yelkangizga qo'yib hammasi yaxshi bo'ladi degan gapidan ham ortiq dalda yo'q. Bu sizni tushkunlikdan juda tez qutqaradi. And that is the first step to recover, it really is.